أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Biz ilgirki derslerimizde fasahat balagat doğruluk düşüncelerini bergendik. Andikin fasahat balagatninki kelimedeki, kalamdaki, mutakellimdeki şartlarını sözlep ahırda cümleninki balagatlik buluş için hazırlanışık tegişlik şartlar, ügünüşük tegişlik felle, bunun için ügünüp boğalarımız ve emdi ügündüğümüz bu kitaptaki asasi sözlüğünden maksat, asasi mezmun qatarlıq meselelerini birinci kıtımlık dersimizde sözler ötken. İkinci kıtımlık dersimizde biz kitabımızın birinci kısmı ilmul maani hakkında toxtulup, ilmul maani ile çoğun 8 mezmunu bulup sözeydiğen bu. Bunun için birincisi el-babul evvel el-haber vel-inşa deb kelib, haber doğruluk, haber cümleni kurulma cihette cümle ismiye, cümle fiiliye, maksat cihette faidatul haber, lazım faidatul haber, Ondan keyin ifodalanish jihatda jumla ibtidoi, ya'ni xabar ibtidoi, talabiy va inkari deb 3 ga bo'lib darsimizni oxirlashtirgandik. Undan keyin biz insha haqida to'xtalib, insha deganning reallikda solishtirma nisbati bor yoki yo'q, reallikda solishtirma nisbati yo'q jumla, ya'ni jumlaning sohibiga, qoiliga rasl, yolg'onchi degilolmaydigan jumla degan haqida to'xtalib kelib, insha'ni cho'ng jihatdan talabiy, g'ayri talabiy deb ikkiga bo'lib, g'ayri talabiy qismi bizning bu darsning asosiy maqsadi bo'lmaganligi uchun so'zlanmaydiganligini, talabiyninki 5 turlik bo'linadiganligini so'zlab o'tgan. 5 turlik talabiyning birinchisi amr, uni so'zlab o'tdik, ikkinchisi nahy, uni so'zlab o'tdik, uchinchisi istifhom. Bugungi darsimizningki asosli temasi dal mushu, ya'ni insha'ininki talabiy qismininki uchinchisi istifhom. Endi istifhom degan lug'at jihatda fahimadan chiqqan istaf'ala babi bo'lib, istaf'ala babi odatda shu ishni qilishni talab qilishga urinish degandek ma'nolarni ifodalaydi. Endi istifhom shu ma'nolarning ichidan tushunishni qana qilish, talab qilish, ya'ni tushunishga urinish degan ma'noda. İstilah ma'noda, balog'atchilarning istilohiy ma'noda ma'lum narsaninki ma'lum holatini bilishni qana qilish, istash. Bilishni istash. Mayli qo'llangan so'roq vositasi qaysi xil vosita bo'lsin, man bo'lsin, ma bo'lsin, ay bo'lsin, mata bo'lsin, kayf bo'lsin, yoki ayyan bo'lsin, yoki so'roq vositalarining qaysi biri bo'lib qolsin, bir narsani bilishga urinish, bir narsani tushunishga urinish, boshqalardan bir narsani bizga deb berishni talab qilishning o'zi istifhom bo'ladi. Buni Abdur nayt ixcham, yig'inchoq bir jumla bilan ifodaladi. Va ammal istifhom, amma istifhom deganimiz fa huwa talabul ilmi bi shay'in, ma'lum narsani bilishni qana qilish istash. Mayli qanday holat bo'lsin. Masalan, men anta desa, qarshi tarafning kimligini bilishni istaymiz. Ayna zahabta desa, qarshi tarafning nega ketganligini bilishni istaymiz. Ayna baytu, qarshi tarafning uyisining qayerda ekanligini istaymiz. Aqama zaydun, Zeydning o'rnidan tug'anligini bilishni istaymiz. Ishqilab istifhom jumlalaridan maqsad shuni munosabatli bo'lgan mazmunlarni bilishni qanday qilish istash, buni deb ataladi, istifhom deb ataladi. Buning vositalari hamza, hal, ma, man, mata, ayyana, kayf, ayna, anna, kam, ay qatorliq bir nechilgan vositalar va bularning hammasi o'zining arab tilida tayinlangan ma'nosini ifodalagan asosda istifhomni ifodalaydi. Masalan kelsak, hamza desak, mu degan gap yana. Bizning uyg'ur tilimizdagi mu, halmu bizning uyg'ur tilimizdagi mu degan ma'nosi bor. Bu ikkisiningki alohida bir qism ahvollari bor, sal turib so'zlaymiz. Lekin men desak, masalan, men degan kim degan bo'ladi? Jumladagi igi bo'lak yoki ish harakatining egisining kim ekanligini so'ramoqchi. Ay, qaysi? Kim? Qanchalik? Ayyana qachon, ma nima, mata qachon, kayfa qandoq, ayna qayerda, annaninki 3 xil ma'nosi bor. Birisi kayfi ma'nosida, birisi qachon ma'nosida, yana birisi min ayna ma'nosida. Demak, endi yuqoridagi doskada biz ko'rib o'tgan mushu so'roq vositalarining hammasi o'zining ma'nosini ifodalagan asosda bir narsani bilishni talab qiladi. Birisi, masalan, ma desak,
aqlsiz narsalarning jumladagi sharikatning egisi bo'lgan holdagi ahvolini so'moqchi. Men desa dal aqlliq mundaligi aql bo'lgan shaylarningki insonlar degandek jumladagi sharikatning ahvoli to'g'riliq qanaqa maqsad so'moqchi. Shuni igi sulus bilan. Mata desa ma'lum bir ishning vaqtini so'moqchi. Ayyan desa vaqtini so'moqchi. Kayf ma'lum bir ishning hayitini so'raydi. Ayni desa ma'lum bir ishning o'rnini so'raydi. Anna desa bayat degan 3 xil ma'nosi bor edi. 3 xil ma'nosida o'ziga loyiq ravishda bir mazmunlarni so'raydi. Kam desa son, qanchalik. Ay desa qaysi deb ikki narsaning birini ayirishdi. Bularning hammasi o'zining ma'nosini ifodalagan asosda shu ma'noni so'roq vasitasi shaklida ifodalaydi. Tamam. Ondan keyin keldik bu birdan tushunayli. Biz bayatning do'stida chiqadiq-ku. 10 nechaga yaqin so'roq vositalari bor. Buning ichidagi hamza bilan halni oldi bilan so'raymiz. Ham amaliyotda hallan hamza arab tilidagi eng ko'p qo'llaniladigan so'roq vositalarining birisi. Yana birisi o'zining mustaqil ma'nosi yo'q. Masalan, kim desa qancha deb bir hukmi bor uningki. Men desa kim deb bir hukmi bor. Ma desa nima deb hukmi bor. Mata desa qachon deb hukmi bor. Lekin hamza bilan halninki o'zining mustaqil hukmi yo'q. Ya'ni mu ifodalaydi. Qaysi jumlaning ustiga kirsa, shu jumlaning mazmuniga mu degan mazmunni qo'shadi. Aqama Zaydun, Zayd o'rnidan turdimi? Anta talib, sen o'quvchimi? Hal zahaba Muhammad ila al-madrasa, maktab Muhammad maktabga ketdimi? Demak, mashqista mustaqil hukm yo'q. Faqat boshqa jumlalarning oldida kelib, shu jumlaning mazmuniga so'roq hukmini qatadigan bo'lg'achqa mashqisni biz dastlabda asosliroq qilib so'zlaymiz. Chunki bular jumlaning mazmunini o'zgartirish kirgizdi. Abtur davotida birinchisi fal hamza li talab at-tasawwur aw at-tasdiq. Ham bu aloqa mantiq atalg'usi, ammo biz o'zimizning tilga aylanib tushungan vaqtida hamza tasavvurni istash uchun keladi degani jumladagi ma'lum bir bo'lakni istash uchun. Jumlaning asosiy mazmuni emas. Jumlaning asosiy mazmunining 101 bo'lganligini biladi. Cümlenin mazmunning asos 101 bo'lganligini biladi. 101 bo'lgan jumladagi ma'lum bo'lakni so'raydi. Ya ega bo'lakni, ya xabar bo'lakni. Bu birinchi xil nimasi alohidlik hamzining. Ikkinchi xil alohidligi tasdiqni talab qilish uchun keladi degani jumlaning mazmunini so'rash uchun keladi. Jumlaning mazmunini so'rash uchun keladi. Masalan, ikkisiga ayrim misol olsak, aqama Muhammad desa, Muhammad o'rnidan turdimi desa, mushu jumlani anglaganlar odam tushunalaydi. So'g'uchining maqsadi o'rindan turish degan ish harakat Muhammadga yuz berdimi? Mandaq aytgan vaqtda mushu jumlaning mazmuni shakllandimi demakchi. Mana bu talab tasdiq. Jumlaning mazmunidan so'g'a yurwa. Ammo talabi tasavvur uchun degani jumlaning yuzib bo'lganligini ifodalaydi. Biladi. Cümlenin mazmundan so'moqchi emas, faqat jumladagi ya ega bo'lakdan, ya xabar bo'lakdan va yoki boshqa bo'laklardan so'moqchi. Masalan, Amin al-Hind anta am min Pakistan desa. Amin al-Hind anta am min Pakistan. Bu misolga uchraydi-ku, ha? Sen Pokistondami yoki Hindistondami desa, na chiroyiga qarab ikki davlatning birisini ekanligini o'qib bo'ldi. Demak, jumlaning mazmunini o'qib bo'ldi. Faqat bu yerda so'moqchi bo'lgani jumlaning egisi emas, chunki jumlaning egisi oldida qarab turadi. Faqat davlat tavallik bilan so'moqchi. Ammo buningki ikki davlatning birga tava ekanligini qanaq qilaqliq bilib qilaqliq. Bu yerda so'moqchi bo'lgani jumlaning xabar bilagi. Muhammad zahaba ila suq am Bakr. Bazaga Muhammad ketdimi yoki Bakr ketdimi? Mushu savolni so'g'ichi bir o'quvchining bazaga ketganligini bilib bo'lag'liq. Demak, jumlaning mazmuni unga nisbatan aydin. Ben so'moqchi o'g'ina ketgan shaxs Muhammadmi yoki Bakrmi? Ma'noda so'moqchi o'g'ini jumlaning qaysi bo'lagi? Igi bo'lagi. Agar jumlaning xabari bilib qo'yilgansak, ila suq zahabta am ila al-madrasa. Bazaga vardingmi yoki maktabga vardingmi? Desa, shu oldida xitob qilayotgan haliqi jumlaning egisiningki bir yerga borganligini biladi ish qilib. Demak, jumlaning mazmunini biladi. Lekin bag'an shu jumlaning xabar bo'lagininki maktabmi yoki bozormi buni o'qimaydi. Shuni so'rayapti. Unda bo'lsa qayta xulosalasak, talabi tasavvur deganimiz
Şu cümle arkalık, şu istifham vasıtası henze arkalık sormakçı o adam cümlenin mezmununu bilirdi o, cümledeki ma'lum bilekten soraydı. Meyli iki bilek, meyli haber bilek, iki tolduğucu bilek olsun. Ya ki halet bilek olsun meyli cuma. Arakiben cidde emma şiyen dese, katnaşlık geldiniz mi? Ya ki piyade mi dese, sizni bilirdi, cümlenin ikisini bilirdi. Kelgenlikini bilirdi, cümlenin haber bilekini bilirdi. Fakat kelgen vaqtdagi holatini ham sormoqchi. Rakib ammashi mana shaklda. Demak, jumlaning qaysi olsin bilakdan so'rasa tasavvur. Tasdiq degan nima bo'lsa, jumlaning mazmunidan so'rash. Aqama Muhammad, Muhammad o'rnidan turdimi? Ajaa Muhammad, Muhammad keldimi? Mana ish harakatning yuz bergan, bermaganligini so'raydi. Mana jumlaning mazmunidan so'rasa, buni biz tasdiq deymiz. Abdur tushuntiryapti, qaranglar. Balkim sizlar tushunib bo'ldinglar. Tasavvur deganimiz mufradni bilish degani, bilakni bilish, jumladagi ma'lum bilakni. Masalan, Aliyun musafir am Xolid. Safar qilgan Aliymi yoki Xolidmi? Bu yerda birisining safar qilganligini bil, jumlaning mazmunini biladi. Safar qilgan jumlaning egisining kim ekanligini so'ramoqchi. Ya'ni sen safarining o ikkisidan biridan hosil bo'lganligini o'ylaysan, kallangni bilsan. Demek cümlenin mazmununu bildi degan gap. Lekin şu odamni muayyanlashtirishni istaysiz. Demak, ma'lumga sana maqsaddan cümlenin mazmuni emas, balki ma'lum bir bilak, ma'lum bir shaxs. Shunlashqa buningda javob aslida maqsaddan shaxsni muayyanlashtirish o'g'achqa muayyanlashtirish bilan javob beriladi-ki, ya Ali yoki Muhammad deb bunda savol tushgan taraf bilan javob beramiz. Bu bir. Tasdiq degan nima desa, nisbat degan cümlenin mazmunini bilish. Masalan, asafara Ali Ali safar qildimi desa, qildimi, qilmadimi shu. Ali degan odam safar degan narsa bilan bog'landimi, yo'qmi degandek bir hukmda jumlaning mazmuni. Meyda so'moqchi bo'lgan jumlaning mazmuni bo'lgancha, ya'ni safarining hosil bo'lmaganligidan savol so'rayotsa, shunlashqa bu yerdagi maqsad yuz bergan bermaganlik bo'lgancha javob nim bilan javob berildi? Na'am bilan yoki la bilan javob berildi. Lida shunlashqa na'am yoki la bilan javob berildi. Ana o'ganda tasdiq bilan tasavvurning farqida tasdiq jumlaning hosil bo'lganligini ifodalaydi. Tasavvur jumlaning hosil bo'lganligini, jumlaning shaklini bo'lganligini, faqat jumlaning ichidagi bilakning kim ekanligini muayyanlashtirish maqsad etgan. Ana o'ganda hal hamza tasavvur uchun kelgan vaqtda cho'qim jumla bir butun putilib bo'lib, undan keyin muayyanlashtirmoqchi bo'lgan ikki bilak jumlaning ikki tarafida amning oldi keynida hamzaning oldi keyni keltirilishi kerak. Shunga olib turdi deyotdi. Mas'ul vel mas'ul anhu fi tasavvur. Yani tasavvurda so'riladigan shaxs, yani so'riladigan taraf demakchi. Hamzaga egishib kelgini. Biz so'moqchi bo'lganni hamzaning kimdan keltiramiz. Halaqi jumladagi ma'lum bir bilakni so'moqchi emasmiz, shu bilakni. Va shu mas'ulun anhuninki amdinkin so'zlanadigan qarshi bir adam bo'ladi. Biz ikki narsani so'moqchi, avmu ma'mu, ikki narsani so'moqchi, ayamu mayamu degandek. Birini asosiy bilakni hamzinkini keltiramiz, buning qarshisidagi yana bir ehtimolli tarafni amdinkini keltiramiz. Bu amni biz ammo mutasila deymiz. Masalan, Muslaydan so'moqchi bo'lgan vaqtimizda anta fa'alta hada am Yusuf? Ma ishni sen qildingmi? Kimdan so'moqchi? Sendan yoki Yusufmi? So'ralmoqchi bo'lgan anta hamzinkini keldi, antaning qarshisidagi yana bir ehtimolli shaxs amdinkin keldi. Amdinkin keldi. Bu amni biz am mutasila deymiz, am muadila desak. Yoki musnatdan so'moqchi bo'lgan vaqtimizda aragibun anta anil amr am ragibun fi? Sen bu ishdan yuz o'rayapsanmi yoki qiziqyapsanmi? Qiz bezor bo'lib qoldingmi yoki qiziqyapsanmi desa, antadan so'moqchi emas, balki shu odamga munosabatli bo'lgan jumlaning xabar biligidan so'moqchi. Ya'ni xabar bilak ragibun anmu yoki ragibun fimu. Birinchi ragib hamzdan keldi, ikkinchi ragib nimadan keldi? Amdan keldi. Hammanglar bilasizlar, ragiba degan fil agar an bilan birga kelib qolsa, yuz o'rish ma'nosida, bezor bo'lish ma'nosida, fi bilan birga kelib qolsa, qiziqish ma'nosida. Maqulun bitin so'rgan vaqtida iyaya taqsid am Xolid? Sen meni da'vatamsa yoki Xolidmi? Meni maqsad qilyaptamsa yoki Xolidmi desa, masala mush jumladagi so'moqchi bo'lgan bilak
mef'ulun bih. Ondan mef'ulun bihni hemzinkini keltirdik. Bunun qarşısını emdinkini keltirdik. Mana bu emninki tasavvur üçün kelganning misali. Yuqoridagi keltirganlarni sunu misalimdi. Hal to'g'riliq so'moqchi bo'lsak, arakiban jeta amma shay bayatni keltirgan misal. Ranish to'g'riliq so'moqchi bo'lsak, ayyomul xamis qadimta am yawmul juma. Bu tushunish ko'p ketdi. Demak, shunga o'xshagan shaklda va hakaza degani biz so'moqchi bo'lgan bo'lakni hamizdan keltiramiz va buning qarshisidagi bo'lakni amdan keltiramiz. Ammo jumlada qarshisidagi bo'lakni so'zlamasakmi, ma'no, tasavvur ma'no ifodalanadigan bo'lib qolsa, so'zlanmasin bo'ladi. Shunga turib deydi, vaqt la yuzkarul muadil. Ya'ni qarshi tarafdagi hamizdan kelmak to'g'ri so'ralgan bo'lakka teng keladigan qarshi bo'lak tilga ilinmaydigan ahvollar. Masalan, anta fa'alta hada Maşını sen kıldırma degan gap, ya başqalar qildimi degan gap. Shu buning ifodasidan qarshi taraf ikkisining birini so'rab atqanligini bilgan bo'lg'achqa muadilni so'zlamasin bo'ladi. Anta raqibun anil amr, sen bu ishdan bezorib qolatamsa, desa, ya qiziq qolatamsa degan uqumni jumlani anglab tushundigan bo'lg'achqa am raqibun fi ka akamisin bo'ladi. Ayya taqsid min davatamsa, desa, yoki boshqa qildimi degan uqum tushunildigan bo'lg'achqa akamisin bo'ladi. Raqibanji sen qatnashlik keldingmi? Yoki piyodami degandek uqum tushunildigan bo'lsa, akamisin bo'ladi. Ayyomul xamis qadim, payshanba kuni keldingmi? Yoki juma kuni keldingmi degan uqum tushunildigan bo'lg'achqa, ayyomul jumani akamisin bo'ladi. Tamam. O'quvchilarimizga eskartilgan muhim nuqta tasavvurdagi asosiy maqsad jumlaning mazmuni emas. Asosiy maqsad jumladagi sen so'moqchi bo'lgan bilak, ya igi bilak muslay. Yoki xabar bilak musnad, yoki o'miz to'ldiruvchi, yoki ravish, yoki hol va shunga o'xshagan ma'lum bir bilak san asosiy so'rash obyektdan. Buning keltirilish ahvoli bayatdan degandek, biz so'moqchi bo'lgan obyektni hamzdan keyin keltiramiz, buning qarshisini hamdan keyin keltiramiz, tasavvur bitadi. Ammo tasdiqchi val mas'ulu anhu fi at-tasdiq. Hamza ikki xil rolda keldi. Birisi tasavvurni istash, ya'ni birisi tasdiqni istash. Tasdiq deganimiz tasdiqdagi so'ralmoqchi bo'lgan obyekt va mas'ul anhu degani biz so'rmoqchi bo'lgan obyekt an-nisba jumlaning mazmuni. Biz jumladagi igidni so'rmaymiz. Xabarni balki igining xabar bilan aloqa bog'langan holatini so'raymiz. Ya'ni jumlaning mazmunidan demakchi. Uning muadil olmaydi qarshisidagi. Agar undan keyin am kelib qolgan taqdirda bu amni munqati deb taqdir qilamiz degani ikkinchi ayrim mazmundagi jumlani ifodalaydigan bir am bor. Ma kendiki mazmun, oldidagi mazmunga munosabatlik emas, ayrim yangi mazmun ekanligini ifodalaydigan belma'nis qiladigan bir amba, am deb o'ylaymiz. U vaqtida belma'nis bo'ladi. U vaqtida. Masalan, bayatdan kelgan misolimizda hal qama zaydun desa, aqama zaydun desa, hamza mushu jumlada nimani ifodalash uchun keladi? Tasdiqni ifodalash uchun keladi. Ya'ni jumlaning mazmunidan qanday qilyotidi, so'rayotidi. Xolos. Hamza masalasi tugadi. Endi halga kelsak, halning bir lam rolu var. O olsun tasdiqni istash uchun bas. Yani hamzal cümledeki mazmunning yuz bermaganligini talab qilish uchun lam keladi. Mishad o'quvchining ikkisini solishtirib olsa bo'ladi. Hamzaning roli halning rolidan sal ko'proq ekan. Hamzaning ishlatiladigan o'rinlari halning ishlatiladigan o'rindan sal ko'proq ekan. Nurg'un o'rinlarda hamza kasi bo'ladigan o'rinlarda hal kasa bo'lmaydi ekan. Chunki hamzaning ikki xil roli bor. Birisi tasavvurni talab qilish, ya'ni birisi tasdiqni talab qilish. Halning faqatla bir roli bor. U olsa-mu tasdiqni talab qilish bas. Shunga biz do'stlar hamzaning ikki xil roli bor. Talab tasavvur uchun va talab tasdiq uchun. Halning faqatla bir roli bor. Talabimiz uchun, tasdiqlamiz uchun deb ikkini berdik. Masalan, hal jaa sadiquk bayatni tushundik, talab tasdiq degan nima? Ya'ni do'sting keldimi? Jumlaning mazmunini so'rayapti. Javob berdiki mazmunini so'rgan bo'lg'achqa ya ha yuz berdi yoki yo'q yuz bermadi deb ham javob bersa bo'ladi. Shunlashqa mazmunini so'rgan bo'lg'achqa mahallan muadilni so'zlash cheklanadi. Hal jaa sadiquk am aduk degili bo'lmaydi. Ma gapni deyish to'g'ri kelib qolsa, hamza bilan so'zlaymizki asadiquka jaa am aduk deb bunday shaklda so'zlaymiz, lekin hozirgidek shaklda degili bo'lmaydi. Tamam. Endi halninki ifodalaydigan ma'nosiga qarab turib, so'raydigan mazmun oddiy mazmun bo'lib qolsa, hal tusamma basita. Oddiy hal deb ataladi. Agar shu hal orqali bir narsaning o'zining boyoqligidan so'ralsa, masalan, halil anqa mavjud. Anqa degan qush bormidi?
Anqa degan tarixdagi bir xil ismi va jismi yo'q qush. Birisi anglab, hikoyani anglab, anqa degan qush o'zimizda bormi desa, mishadagi hal albasita unudu. Va murakkaba uludu hal murakkaba deb ataladi. Agar hallan ma'lum narsaning ma'lum narsa uchun baliqqa suralsa degani jumlada mazmun ikkiga bo'lsa. Masalan, hal tavidul anqa atafrah desa, anqa tuxum tug'ami va tuxumdan chuji chiqaradi. Tafrah degani tuxumdan chuji chiqaradi degan ma'noda. Demak, bu yerdagi mazmun birisi anqaning ba yo'qligi, ya'ni birisi anqaning bo'p bo'lgandan keyin tuxum tug'ishi va chuji chiqarishi. Bunda mazmun qo'shuvga chiqqan murakkab ataladi, cho'ng masala emas. Bu alohida jumlaga ta'sir yo'q masala. Halning basit murakkab deb ayrilishi. Xolos. Endi biz istifhom vositalarini hal, hamza deb ikkiga bo'lib bo'lgandan keyin boshqa vositalarni bat emas, boshqa vositalar kelayli. Üçüncüsü ma. Ma'ga keldik. Ma bu ma orqali ismni izohlash talab qilinadigan jumlalarda kelib qolgan vaqtida bir narsaning izohati. Masalan, amal masmal usud desa, usud degan nima desa, usud degan bunda kumush, oq ranglik, bunda oltin degandek bir tushunishlarni ba'zi bo'ladi. Yoki mallujayn desa, kumush degan nima degandek bir narsani so'moqchi bas. Yoki shu ismning musammasining mohiyati, masalan, mal inson degan nima deb so'raymiz masalan. Yoki buni bilan tilg'anayotgan ahvollardan so'raladiki, sizning qachon kelgan odamga ma ant voy nima ish bo'ldi? Nim bo'lib ketding ajab bir ahvoling bir g'alitlam turdi degandek bunda ahvoldan ishlatilsa bo'ladi. Tamam. Qog'analiqqa sizlarga til egisi o'qig'achqa nima degan so'z masalan Uyg'ur tilidagi nima degan so'z qanday shaklda ishlatilsa, ma'mul shunday shaklda ishlatiladi. To'rtinchisi man. Man orqali aqlliqlarni muayyanlashtirish degani, bunda bir aqlliqlar haqida keladigan so'roqlarga man ishlatiladi. Masalan, man fatahamiz mislni kim fatih qildi degandekchi. Bu oddiy o'g'achqa men tizib kelsak bo'ladi savoqdoshlar. Mata orqali zamonni muayyanlashtirishga zaman haqida savol olib keladi. Masalan, o'tgan zaman bo'lsin, kelgusi zaman bo'lsin, mata qachon kelding, mata tazab qachon ketsa degandekchi. Ayyana kelgusi zamanni muayyanlashtirish talab qilindi ayyana bilan maxsus. Uning ustiga bu ayyana sal cho'ngroq uriladi. Tahvil degani oddiy ishlar emas. Matamu qachon degan ma'noda keldi, ayyanami qachon degan ma'noda keldi. Lekin ayyana bunda hajmlik, vazni va katta ishlarda fi mawdu'i tahvil degani masalani yo'g'on ko'rsatadigan o'rinlarda ayyana ishlatiladi. Masalan, yasalu ayyana yawmul qiyamah. Ular va usrayduga qiyomat qachon der. Yettincisi adatul istifhamninki yettincisi kayf. Kayf qandoq degan ma'noda kayf orqali bir holatning muayyanligi, hayotni muayyanlashtirish talab qilinadi. Kayf ant ahvoling qandoq? Kayf huwa, kayf haluhu degan gapni hammasi shu. Ayna qayerda degan ma'nosi va ayna orqali o'rinni muayyanlashtirish talab qilinadi. Masalan, ayn tazab naga borasiz, boradigan yering demakchi. Anna desak, biz bayatın annaninki 3 xil ma'nosi bor degandik. Birinchi xil ma'nosi kayf ma'nosida, masalan, anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mavt. Allah ma'ulab bo'lgandan qandoq turibsiz? Deb kayf ma'nosida. Min ayni ma'nosi keladi? Ya Maryam, anna laki hadha desa, sana ma miyuchuli nereden keldi? Bu yerda bundan miyuchu bo'lmasa yoki hozirgi faslda, qish faslida bu yozning miyuchulari tursa, bu nereden keldi degandek min ayni ma'nosida. Yana mata ma'nosida keladi. Zur anna shi't. Qachon xohlasang shu vaqtda ziyorat qilib kel. Anna ziyoratun Nil. Nil daryosining suvi qachonmi ko'paya degandek bunday ma'noda ishlatiladi. 10-vosita shu kam bo'lib, kam degan qachon qancha degan ma'nosi bor. Qancha bilan mubham sonni muayyanlashtirish talab qilinadi. Masalan, kamlar bistum qanchalik dedinglar. Bekam deb qo'yamiz bu sadaqa vaqti. Bular hammasi shu. 11-si ay qaysi degan. Qaysi degani ikki o'rtoq narsa va ikki o'rtoq narsaning qaysisi. Ikki o'xshash saboqdisi va qaysi o'tdi. Ikki o'xshash bir kitob bor, qaysini olsa degandek buni ikki o'rtoq narsani muayyanlashtirish. Ya'ni ay orqali o'rtaq bo'ladigan bir ishda fi amrin ya'ummuhuma degani ikki o'rtaq narsaning birini shu ikkisiga o'rtaq bo'ladigan umum bo'ladigan bir ishda ayirish talab qilinadiki qaysi degandek. Mayli ayul fariqayn xayrun maqama degandek. Shu qaysi fariqa maqam jihat yaxshi degandek. Undan boshqa ay orqali shuningga izofat qilingan ahvolga qarab aydan keyin qandoq narsa kelsa shu narsani so'raladi. Ya'ni ay orqali zaman, makan, hal, adat, aqlning g'ayri hammasini so'raladi. Izofat qilingan narsaning ahvoliga qarab degani aydan keyin zaman izofat qilinsa, ayul vaqt, ayus sa'a, ayul makan, shunami? Chiqib ayul tullab masalan, ayul fusul masalan, ayul kutub,
Aydinki nima muzoflar yok kelsa, ay shundan so'z bo'lar. Demak, ay har qanday narsani so'raydi demakchi. Xolos, yuqoridagi 11 turlik ahvol adavatul istifhomninki asli haqiqat ma'nolari. Haqiqat ma'nolari. Ya'ni adavatul istifhomning haqiqat ma'nosi Adavatul istifhamning haqiqat ma'nosi shular o'zining ma'nosini ifodalagan asosda savol so'rash haqiqiy ma'no. Talabul ilm bir şey. Talabul ilmi bir şey. Shu ma'lum narsani bilishni so'rash. Madin halaqadak, mendan bu halaqadak. Biz bayatning hammasiningki qartilmalarini tushunib o'tdik. O'zi qaritilgan o'rindagi ma'lum narsani qanday bo'ladi, nima bo'ladi, kim, nima, qachon degandek uqumlar bilan so'rash Adavatul istifhamning haqiqiy ma'nosi. Biz oldingi soatlik darsimizda amrning haqiqat ma'nosini bayon qildik, nahiyning haqiqiy ma'nosini bayon qildik. Ammo lekin bular haqiqiy ma'nosini chatnab chiqib, halqib chiqib, majoz ma'nosi o'tganligini ham deb o'tdik. Adavatul istifhamga o'xshash asli bir narsa so'rash uchun keladi. Bu haqiqiy ma'no. Ba'zida o'zining ma'nosidan halqib chiqib, majoziy ma'nolarda ishlatilganki, Abdurdavatda jami 12 xilga yaqin ma'no. Masalan, istifham vassi qo'llanadi jumlada maqsad so'rash emas, balki o'xshashlikni ifodalash. Istifhom vasitasi va maqsad so'rash emas, inkor qilish. Istifhom vasitasi va so'rash emas maqsad, nafiy qilish. Yoki buyruq tugizish, yoki to'sash, yoki ishtiyoq chekkizish, yoki bir narsani cho'ng kattalash, yoki haqoratlash, yoki masxira qilish, yoki ajablanish, yoki xatolik askartish, yoki ogohlantirish. Va undan boshqa Abdurrahman 12 kun apti til tadqiq qilaversak, izlayversak, qo'lini chayanda undan boshqa ma'nolarni his qilamiz. Bu ma'noga bizning Uyg'ur tilidan bu ahvol. Bir odam qishimizda ig'ir xatolik qilmoqotgan bo'lsa, "Voy, nima ish qotsa?" deymiz. Nima ish qotsa deganimiz ma eg'izimizdan chiqqan nima ish quvvatsa degan jumla garchi savol jumlasi bo'lsa-mu, lekin bizning maqsadimiz nima ish quvvatsa deb so'rash emas undan-chi. Xato ish qilsang u degan gap-chi. Mirza menda xato yo'lga ketib qolsa, nima ketib qolsa deymiz. Bu nima deganlik bo'ladi? Ya'ni so'moqchi emas undan, faqat menga yo'ling xato demakchi-da. Masalan, shuni o'xshaganlar ma'no. Birisi o'tiraverdi, topshiriqni ishlamadi. Masalan, o'quvchilar birisi "Hey fulani, ya Ahmad ya Muhammad, endi topshiriqingizni ishlamsiz? Eg'izimizdan chiqqan endi topshiriqingizni ishlamsiz" degan ma jumla asli istifhom jumla. Lekin bizning maqsadimiz buyruq tugizish. Qopang endi, o'ttamang, topshiriqingizni ishlang degan gap-chi u. Birisi o'ynaverdi. Ya'ni o'ynaveramsiz deb so'rab qo'yamiz. Nima degan gap bu? O'ynamang endi, to'xtab qo'ying degan gap. Birisidan, "Hey, men senga bir maxfiy gapni birini deprayma" deymiz. Qanaqdir deprayma demaymi demakchi emas. Ani ishtiyoq chekkizish. "Hey, bilamsa u kim u? Avo." Bu nima degan gap? Qarshi tarafni yo'nutish masalan. Kimdi u? Qarshi tarafni qanaqa qilish kichiklash. Bu eg'izimizdan chiqayotgan hammasi so'roq vosita bo'lgan bilan amaliyat ifodalayotgan mazmunlar so'roq emas, balki biz do'stlikda bo'lgan 12 xil boshqa mazmun, hatto bundan ortiq boshqa mazmunlar ham kelishi mumkin. Masalan, Abdurrahman ba'zida istifhom alfozlari o'zining asli ma'nosidan boshqa ma'nolarga halqib chiqadi. Bu boshqa ma'nolar jumlaningki bayonidan tushuniladi deydi. Buni bir tilga so'g'ib odam tushunadi. Masalan, birinchisi tasfiya, masalan, "Savaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum." Ularni ogohlantirdingizmi? Nima chatoq? Mening degandek bir babba o'xshash ularga nisbatan. U imo etmaydi. Odatda bizning turmush so'zlarimizdan bog'i, "Voy, u boromsizmi, bormamsizmi?" Mening nima chatoq ham deb qo'yamiz-chi. O tasfiyani ifodalaydi. Bu yerda qanaqdir "Bordingizmi, bormidingizmi" degandan so'roq maqsad emas. Yoki bir ishni inkor qilish. "Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan." Yaxshilikning jazosi nima bo'ladi albatta, ihson bo'ladi deb, nima bo'ladi deb so'rab, ihson bo'ladi deb qo'yamiz-chi. Balki nima bo'ladi deganimiz so'moqchi emas. Balki u nepini ifodalamoqchi. Mazmun jihat inkorni ifodalamoqchi bo'ladi. G'ayrallohi tad'un, Allohning g'ayrini chaqiramizlar ajabasizlar. Alloh sizni yaratgan tursa, alaysallohu bikafin hamda, Alloh o'zining bandasiga yetarlik emasmi degan gap albatta yetarlik deb mazmuni ta'tirga o'rmoqchi masala. To'rtinchisi istifhom lafzi buyruq ma'nosi qildi. "Fa'al antum muntahun." Endi to'xtab qolamsizlar degan gapchi. Haroqni ichiverdinglar. 3 qatim haroq to'g'risida bir ishorat berdik. Endi to'xtab qolamsizlar degan gap. "Aslamtum,
endi musulmon bo'lamizlar. Hammasi intahu aslimu ma'nosida. Gerçi shakl adovatul istifhom bo'lgan bilan ma'no amr ma'nosi. 5-si nahi. Atakhshawunhum fallohu ahaqqu an takhshaw. Acaba aşıldan qo'rqamizlar sizlar? Qo'rqmanglar degan gapchi. Mishaga bora olmamizlar degan gap. Mush ishni qilamizlar desa, qilma degan gapchi, nahi masalan. 6-si tashviq, ishtiyoq chekkizish. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Sizlarni qattiq azobdan saqlaydigan bir tijoratni depamaymiz sizlarga. Sizlarni boshlab qo'ymaymiz shunda tijoratga. Masalan, nima bo'lsa, boshlab qo'yay deb qiziqtirish. Ta'zim. Man zallazi yashfa'u 'indahu illa bi izni. Allah'ın iznisiz, Allah'ın qaşıda şafaat qılaydigan kimga onu o'cham degan gap. O cho'ng odam kimga o degan gap. Yoki haqoralash. Ahadallazi madahtahu kathira. Hey, mush maqtaga adamman, mushuma desa, bu so'moqcha emas. Uni haqoralash, musha degandakchi. Yoki tahakkum masxira qilish. Aqluka yusawwigu laka an taf'ala kada. Hey, sening aqling mush ishni qilishni sana to'g'ri deb qaramda. Ben bunda qildim desa, sening mush yeshing, mush ishni qilg'ili to'g'ri deb qaramda degandek bunda aloqa. Bir xil masxira shaklda-chu. 10-si ta'ajjubni ifodalaydi masalan. Mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Hey, mo payg'ambar deydi o'zini. Acaba bu bizga o'xshash tomoq yeb, bizga o'xshash bozorda mengib yashayotdi-ya bu bizdek edem payg'ambar olamdi bu yerda deb, menga istifhomdan maqsad bu yerda boshqa narsa emas, balki ta'ajjub, uzun ta'ajjubni ifodalamoqchi. 11-si xatolik askartish. Sayın desa bu ne ketyapsizlar, bilamizlar siz qaysi yo'lda manganliginglarni, qaysi nishon qarab ketib qolganligingni bilamizlar o'zinglarninki. 12-si ogohlantirish. Atafhalu kada va qad ahsantu ilayk. Hey, men sen yaxshilik qilsam, sen shunday qilamsan? Kichik bolasga xap qilamsiz balam deb qo'yamiz. Nima desa tahdid. Sal turib adabingiz berma degan gapda, buni Mavloning hammasi ishlatilgan qurilma adovatul istifhom bo'lsa-mu, ifodalayotgan ma'no adovat al-istifhom ma'nosi emas. Balki bayatni degandek har birisi o'z kalomga loyiq ravishda boshqa ma'nolarni ifodalayotadi. Buni odatda normal tilgiga tushunadigan o'qimlar. Mavo yuqoridagi bizningki istifhom to'g'riliq so'zlagan mazmunlarimiz shuni bilan oxirlashdi. Endi insho'ninki 4-si tamanniga keldik. Insho'ning 4-si tamanni. Tamanni fahuwa talabu shay'in mahbub. Lug'at ma'nosi tamanniniki orzu qilish degan ma'noda. Endi men balog'atchilik shu asosida suyumlik bir ishdan birini talab qilish, istash. Lekin bu ishning husuli la yurjadigini bo'lishi umid qilinmaydi. Nimishqa? Ya mahal o'g'anligi yoki yuz berish bakira qo'g'anligi uchun. Laytani deb mandalik o'zi bo'lmay mumkin bu masalan deylar. Hamma odam o'ziga yaxshilik qilishni umid qiladi. Laytani akun mujtahidan kashki birinin bo'lib qolsam-chu, mujtahid bo'lib qolsam-chu. Lekin laytani mujtahidan deb mana shakl qilam. Men mujtahid bo'lib qolsam-chu degandek bir xil. Ammo bizning hozirgi ilmiy sharoitimizda pat yaqinda mujtahid bo'lishimiz mahal deb qarasak, Allohning fazlidan hech kimdan ayirmaydi, lekin bak yiroq hamda bunday ishlar ishlatgan layta yoki bunday ishlarda umid qilish nima hisoblanadi? Tamanni hisoblanadi. Deb ketadigan ba'zi, "Hey, shu topda opam bilan ko'rishmagan necha yil oldi, qonitim bo'lsa uchib qolsam-chu" degandek bunday bir ahvolda. Masalan, "Alayta shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mushib." Hey, men yoshlik bir kun keyniga yenib paskan, men shu yoshlarga qiri odam qiladigan ishlarni depratdim emasman. Bapalaqa o'zining yoshligini qaytishini umid qilib ifodalayotdi. Bu mumkin emas ishda bu yoshlikka qaytish. Qiyinlik tiqib qolgan odamninki laytali alfa dinar, kashki 1000 dinarim bo'lgan bo'lsa, ha degandakcho. Agar mendagi bir muhim nuqtaga diqqat qilinglar, tamanni bo'lish uchun haliqi biz umid qilayotgan, orzu qilayotgan ish yo mumkin emas bo'lish kerak, yoki yuz berishi intayin yiroq, tas bo'lish kerak. Ammo agar ish yuz berishi kutiladigan mutavaqqa degani buni yuz berish ehtimollik manda bo'lib qolsa, buni kutish tarajji vaqti tarajji bo'ladi. Buning ishlatadigan vosita yu'abbara anhu, buningdan asavilan yoki la'al bilan vosita ishlatib ifodalansa bo'ladi. Masalan, la'allallohu yuhdisu ba'da zalika amra. Balkim ayol ajrashib ayrilib ketgandan keyin, ikkalamiz ikkisi adlashib qolgandan keyin Alloh bir yaxshilik paydo qilishi mumkin.
Mumkin bunday şekilde. La'allakum ta'qilun. Belki tushunib qolishingiz mumkin. Muşuna o'xshagan masala. Xolos, o'zimizning gapiga kelsak, tamannining 4 vositasi va birisi asli vositasi, u o'smi layta. Uchinchi g'ayri asli vositasi, ya'ni majoziy shaklda u o'smi hal astan qaranglar law, uni astan qarasanglar la'alla. Ma uchchi tamanniningki majoziy shaklda qo'llanilgan vositalari. Laytining misolini bayatini ko'rib o'tdik, masalan, layta shababi ya'udum shu aslidagi layta li alf dinar shu. Andakin halning misoliga kelsak, odatda hal biz oldingi mazmunda deb o'tdik. İstifham uchun qo'llanilgan tayinlangan vosita. Ammo istifham degan savolni ifodalaydi yoki savoldan chiqsa haliqidek ma'nolarni ifodalaydi. Hamda hal ashunga o'xshash savol yoki haliqidek ma'noni ifodalamaydigan o'rinda. Mandaq aytgan vaqtda hal kelgan jumlada qarshi taraf bo'lmasa, so'raydigan odam bo'lmagan ahvol ostida bunda o'ltirib halni ishlatib qolganligimiz bu tamannini, masalan deyli, bir qattiq qisilib qoldik yo iqtisodiy jihatdan bir jihatdan yoki ma'lum bir jihatdan ig'ir qiyinchilik qilib qolgan vaqtida atrofimizda hech kim yo'qmi? O'tirib qanam halli min mu'in yoki halli min musa'id. Hey, menga yordam beradigan odam bormidi? Mushu qiyinchilikdan meni chiqarib qo'yadigan odam bormidi deb ishlatgan jumlamiz hal, lekin ifodalayotgan ma'nosi bizning umidimizni ifodalaydi. Shunda aytadiku fahallana min shufa'a fayashfa'u lana. Hey, bizga shafaat qiladigan shafaatchi bormidi degani Böyle cevap verdiğin adam yok. Hatta bu hitapni qaratadigan adam yok. Fakat o'ziga so'zlayotdi bular. Yoki atrofda yo'q, gapini anglamaydigan, bularning gapi tingshilmaydigan hala. Demak, mandaq shaklda kelgani tamannini ifodalaydi. Law desak, masalan, law shartni ifodalaydi, lekin shart uchun kelmagan vaqtida tamannini ifodalaydi. Masalan, فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. Kaşki bizning bir qitim yenish fursatimiz bo'lib qolgan bo'lsa, biz mu'min bo'lib ketdik emasmi? Ma'nodagi law agar emas, kaşki. Oyatdagi halmo mu emas, kaşki. La'alla asrabal qata'i hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atqiru. Asrabaning oldida yava nidaning yasi. Hey, tuzdanlikning o'daklari. O'daklar xitob qilyapti-da. Qanitini ariyat birib turadiganlar bormi? Bormi degani? Hey, birasinglar qanitini ariyat deb turgan bo'lsanglar, he. La'alli kashki men o'zim orzu qilgan, yaxshi ko'rgan odamning qashqa uchib berib olsam ekan. La'alli ma'runda yuz berishi ehtimolli ish emas, uchib borolmaydi u. Qanatni ariyat elib. Andoğanda berdeki la'alla nimani istad? Layt ma'ni tamanni uchun keladi. Esingizda bo'lsin, tarajji bilan tamannining eng chong farqi tamanni yuz bermaydigan, ya'ni mahal bo'lgan yoki yuz berishi yiroq ishlarga tamanni deymiz. Yuz berish ehtimol yaqin ishlarni tarajji deymiz. Mayadagi bizning asas so'zmakchi bo'lgan maqsad qaysi? Tamanni. Tamanniningki 4 vositasi bor. Birisi layta, asli vosita. Qolgan 3chi, keynidagi law, hal, la'alla far'i, ya'ni majoziy vositalar. Bularning hammasidan tamanni ma'nosi ifodalanadi yuqoridagi misollardagidek. Endi laytining ma'nosi masalasi o aniq masala. Ma law hal la'allalarningki tamanni uchun kelganligining ifodasi mushu uchninki javobida fil muzori kelib qolsa, oxirisi nima qiladi? Zavar qiladi. Agar zavar o'qilmasa, tamanni uchun emas. Lafziy jihatdan mushundan ayirib olsak bo'ladi. Bir jumlada halva Keyindan fil mudari va zaru qilibdi, tamanni uchun. Zaru qilmabdi, tamanni uchun emas. Bir jumlada lavva javobida fil mudari kelibdi, zaru qilibdi, tamanni uchun, zaru qilmabdi, o'zining ma'nosi uchun. Bir jumlada la'alva oxirida fil mudari kelibdi, zaru qilibdi, tamanni uchun, zaru qilmabdi, tarajji uchun. Shunda aytadi, ma vositalarni tamannida ishlatgan vaqtida, isti'mol degani aynda isti'mol ishlatgan vaqtida uning javobida tushib qolgan fil mudari zvar qiladi. Qarab baqinglar. Ala layta shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu deb zvar qilyotdi. Layta lim alf dinar fa unfiqahu zvar qiladi. Fa hal lana min shufa'a fayashfa'u nasbu quluqliq nun tushib ketaklik. Falau anna lana karratan fanakuna Zvar quluqliq, nasbi quluqliq. Demak, mushlarning hammasida mushu tamanni uchun kelgan vaqtida fil mudari kelib qaz javobida javob tiki fil mudari nima qiladi? Zvar qiladi. Xo'sh, endi darsimizning ya'ni insho'ninki 5-qismi nido.
nida chaqiriq degan ma'noda lug'at jihatda, istiloh jihatda boshqalarning qarishini ad'uning o'rnida turadigan, ad'uning o'rnida vakil bo'lib turadigan harf bilan talab qilish degani ad'u ma'nosida kelgan bir harflar bor, arab tilida nido harfi deb qo'yamiz, turib so'zlaymiz. Shu harflar bilan boshqalarning bizga yuzlanishini, bizga qarishini qana qilish, talab qilish nido bo'ladi. Nidoning vositalari 8. Ay, hamza, ya, va, ay, aya, vav, ayala. Buning ichidagi hamza bilan ay yaqindagi odamni nido qilish uchun keladi. Yaqinni chaqirish uchun keladi. Qolganlarning hammasi yiroq uchun keladi. Anikin ma ya yaqinga ishlatiladi, yiroqqa ishlatiladi o'rtoq. Lekin umumiy jihatda shu yiroq deb qaraladi hamda. Shunga olib turdi aytadi, buning adavatu 8, buning vositalari 8, ya, hamza, ay, vav, ay, aya, haya, vav deganlar. Buning ichidagi hamza bilan ay yaqinni ifodalaydi, qolgan yiroqni ifodalaydi. Taxmin qilgan vaqtda ya ham yaqinga mangadi, yiroqqa mangadi. Tamam, tugidi bu masala. Ammo ba'zi vaqtlarda bir jumlaning mazmunini jonlantirish uchun yoki boshqa bir xil ma'noni ifodalash uchun yaqin o'ringa yiroq vositalarni ishlatib qo'yamiz. Yiroq o'ringa yaqin vositalarni ishlatib qo'yamiz. Har xil maqsadlar tufayli jumladan har xil ma'no chiqarish uchun. Shunga turdi aytadi, ba'zida deydi. Ba'zida yiroq yaqinning o'rniga tushiriladi. Yiroq yaqinning o'rniga tushiriladi. Shuning bilan yiroq olsa-mu hamza bilan nido qilinadi, ay bilan nido qilinadi. Nima ish qilsa, bu shu yiroqningki mutakallimning zihnida hozirlishi, aslinishi, qattiq qo'g'onliq tufaylidan xuddi qishdik odamda ko'p ketganligini ifodalash uchun, masalan, necha ming kilometr narisidagi onasiga masalan, "Hey ana, seni ko'rsam-chu" degandek bunda bir hissiyot turg'u qallasida onasini davomli eslagan bo'lg'achqa eg'izdan chiqayotgan xitob xuddi qishdik odam xitob qilayotgandek, "Ey ana, o'g'ling seni seg'indi" degandek bunda bir ifodalansa, uni ma'lum jumlaning bir xil so'zlar o'z o'rnidan yo'tkilib boshqa ma'noda ishlatilish orqali chiqqan alohida arabchada nukta deb qo'yamiz, alohida ma'no hisoblanadi. Demak, asli yiroq o'g'achqa yiroq vositalarni ishlatish kerakdir, lekin o'zining qattiq eslayotganligini ifodalash uchun yaqin vositalarni ishlatib qo'ysimi bo'ladi. Masalan, as-sukkanu nu'man al-arak tayaqqanu bi annakum fi rab'i qalbi sukkanu desa, hey arakning nu'man joyidagi o'ltiraqlashgan kishilar ishlatadigan qaysi hamza? O yiroqiya sha'ridan bak yiroqiyada, lekin hamza ishlatadi. Nimishqa? Sizlar mening qalbimda demakchi. Tayaqqanu shuni jazm qilinglarki, sizlar mening qalbimning to'rida urilishliq deydi. Bunda ahvollar bor. Ba'zida yaqin yiroqning o'rniga tushiriladi degani, yaqinga yaqin vosita ishlatib, lekin yiroqqa qilgan muomalani qilib yiroq vositalarni ishlatib qo'yamiz. Shuning bilan yiroqqa tayinlangan harflarning birisidan nido qilinadi. Nima ish qilsa, munoda martabasi katta adam, darajasi yuqori adam, xuddi uning kattalikdagi darajasining yiroqligi mutakallimning darajasining musofidagi yiroq. Xuddi o'tirimizda farqo bizni gelish ikkilan ikki o'rinliqda paraqlashayotgan bo'lsakmi, ma'lum degan boshqa odam, men degan odatdagi odam. Bu odamga hay deb gap qilsam bo'lmaydi. Shunga podshohlarga, cho'nglarga gap qilgan vaqtda oliylari deb bunda shaklda gap qilishning sababi ta'zim qilish. Shunga biroq hurmatimizni bildirmoqchi bo'lsak, shu xil ifoda ishlatamiz. Masalan, biz musulmonlar odatda payg'ambar alayhisalom tilga ilingan jumlalarda nido gap qilsa, Rasululloh deb deb olamiz. Gerçi işletilgeni ya olib qolsa-mu, yoki yaqinni ifodalaydigan har qanday bir vosita olib qolsa-mu, deb olamiz. Nima uchun? Chunki Rasulullohning bizga nisbatan martabasini qana qilish uchun, ifodalash uchun masalan. Ayo Mevloya degandek. Halbuki sen billa, anta ma'u degani qachon? Oy, bundalik janoblar degandek gap-ku bu. Mevloya degani, voy xo'jayin, janoblar degandek gap. Yoki shuning ishorat qilish uchunki, anglag'uvchi g'afil. Uyqu yoki gangirash deganda xuddi so'rini hozir emasdek. Dars o'tiyotimiz oldimiz o'quvchi uxlab qolgan bo'lsa, "Oy, mamtaxon" deb baqirib qo'yamiz. Qashimizda 2 metr nerisida, "Hey" desak anglaydi, lekin "Hoy" deb qo'yganimiz uxlamanglar deb xuddi so'rinni yo'qdekla muomala qilamiz-da uningga. Mugidab qolgan odamga "Ayo fulon" degandek-ku, sahiy degani, "Na gangirab qolgan yo'qdek bir odamni ko'rsatdi." Demak, yuqoridagilar endi nidoninki asli ma'nolari. Ya'ni nidoning asli ma'nosi, haqiqiy ma'nosi talabul iqbal
bi harfi naib manaba ad'u. Yani yuqoridagi ya aya deganlarning hammasi ad'u. Men seni chaqiryapman, mayaqqa qara degandek ma'nolar bor. Ma u haqiqat ma'nosi. Endi ba'zida nidoning alfozlari asli ma'nosidan qarinlardan, dalillardan tushuniladigan boshqa ma'nolarga halqib chiqadi. Bu majaz ma'nolar hisoblanadi. Masalan, birinchisi iqro. Iqro. Masalan, sizga zulmni oshkorlab oldini qilib kelgan odamga "Ya mazlum, voy bechora" deb qo'ymiz-ku. "Voy bechora" deb qo'yganligimiz aniga nisbatan nido qilish emas u. Qana qilish u? Ish og'ritib, "Voy bechora" degan gapchu. Ikkinchisi cheklash, masalan, "Afuadi matal mutabu alamma tashu va shaybu fawqa ra'si alamma afuadi hay yurkum." Hay yurkum deb ifoda qiladi. Bu yerdagi o'zining yurkiga xitob qilolmaydi ekan. To'xta endi, bo'ldi. Nimishqa uyg'onmaysiz hechcha. Ma beshim aqrib ketdi degandek, nim deb aslayversa uni degandek, o'zining qalbini qana qilish, cheklash masalasi. Uchinchi ma'nosi hayronlikni, qattiq tazajjur, o'zining beoromligini, dard alamini ifodalash. Ayo manozila Salma ayna Salmaki. Hoy Salmaning o'rinlari. Salmaning qani nada? Men topolmadim-ku deb bir xil o'zining hasratini ifodalab, "Ne ketdi bu Salmaxon?" deb o'zining muhabbatini yo'qolib ketganligini hasratlanib ishlatayotgan narsa. Ham bunday ahvollar mushu atlol, matoya, shunga o'xshagan bundaligi muhabbat, mana tasviriy narsalarni sifatlashda intan ko'p bunday shakllar. To'rtinchisi tahassur, tavajjuh. Yani o'zining qattiq hasratlangan, dard alamlanganini ifodalaydi. Aya qabra ma'nan kayfa warayta judahu. Hoy, ma'nning qabrisi, ma'ning sixiligini qanday yo'g'ib olding sen? Bir sixi odamni ichingga kirgizib olsan-ku degandek hukmda. Men bu qabrga xitob qilolmay, sen ifodalamoqchi emas. Wa qad kana minhu al-barr wal-bahr mutraha. Buningdan hamma odam manfaatga erishgan odamni bu quruqliqmi, dengizmi, qattiq xushroq ketgan odam bu asli. Sen mushundoq bir isl odamni qana qilib oldingmi, ichingga sulib oldingmi degandek. Beshinchisi tazakkur. Tazakkur, eslashni ifodalash. Aya manzili Salma salamun alaykuma. Manzilay Salma yana. Hey, Salmaning ikki o'rni sizlarga salom bo'lsin. Fahalil azmunullati madayna va rawaji'u. O'tkizgan vaqtlar qaytami keyniga. Bu şey o'z vaqtida Salma mishada tug'andimi ikkinlarda. Endi qaytib bir mush ikki o'rinda yasham degandek bir xil o'zininki o'tmishni asliga asosida Salma yashagan ikki o'ringa xitob qildi. Demak, uni jonsiz narsaga xitob qila olmaydi. Xolos. Demak, yuqoridagi istifhom, amr nahi, tamanni, nido qatorliq 5i inshoning talabiy qismi. Endi g'ayr talabiy chu desa, g'ayr talabiy degan men oldin soatini deb o'tdim, balog'atda maqsad emas. Qaysi qismlar desa tahajjud masalan, ma af'alahu ma ahsana sama degandek. Qasam bu insho g'ayri talabiy. Sigatul uqud degani kelishimlarning masalan mayli oldim satdim bo'lsin, taqdim bo'lsin, mushlar inshoning g'ayri talabiy qismi bo'ladi. Inshoning g'ayri talabiy qismi ilm ma'anining mabhasining qatorida emas, shunlashqa buningdan yuz o'rib ketdik degani buni so'zlamadik. Va axiru da'wana anal hamdulillahi robbil alamin.